Salom sizlar, BC Gamer kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qiziqarli Beach Buggy Racing o'yinini o'ynaymiz. Bo'lmasa ketdik, go. O'tgan safar mana shu yerda qolib ketgandik. O'ynagan so'ng mana shuni. Do'stlar, agar yutsak, kanalga tushib obuna bo'lib qo'yinglar. Yutsak emas. Obuna bo'lib qo'yinglar. Kerak bo'ladi juda. Xo'p, bo'lmasa 3 2 agar sakrasam like bosinglar. Go, bola, go. Bola, o'tgan safar просмотр lar kam bo'lib ketibdi. Просмотр larni yorib olaylik. Maylimi? Ish, nima ishi chiqdi? Tezlik chiqsa bo'lmaydimi? Ya, ololmadim, uzr do'stlar. Vay. Do'stlar. Ey, yana ikkitasini olib ketdi bu. Hozir do'stlar, yana shit chiqdi. Shit nima qilib beradi? Hop do'stlar. Moy. Moy uncha yaxshi emas. U ana birinchimiz, birinchi let's go baby. Yana shit chiqdi. 3 marta ketma-ket shit. Ya bitta o'rtada moy chiqdi. Voy bile. Ana o'zi ham o'lib qopti. Go bola. Mashina o'tib ketaylik. Yana mana shu tezligini bosib o'tib ketdi mendan. Ikkita o'q chiqdi, buni o'ldiramiz hozir bola. Qaranglar. Super bosib yubordim mana. Bu safar endi точно o'ldi. Go go go. Moy, uy sal qoldi bola. Sal qoldi. Men yutdim, men yutdim. Yo'q, yo'q. Yutdim bola. Adoshi kanalga obuna bo'lib, like tugmasini bosinglar va o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Bizlar yutdik va yana pulimizni qaytarib oldik. Ikkita pul ketdi, ikkita pul keldi, olmasam keldi, hozir ko'rasizlar. Do'stlar, agar pul chiqsa, kommentariyaga, qolgan narsalar chiqsa like bilan obuna. Pul chiqsa eng yomoni. Do'stlar, hozir qaysi bir ucharkan kommentariyaga yozib yuboringlar, tushishdan oldin albatta. Hop, go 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 go. O'ng tarafdagi yaxshi menimcha. O'rta emas, o'ng tarafdaligimi? Go'mi? Ha, pul tushdi. Vay, mayli. Ketdi bu. Nima? Nimaga kirib ketdi endi bu? Hozir o'zi chiqib ketaman, uzr. Bo'ldi. Ya, qiz bolada o'ynayman. Menga erkak mujik kerak. Mujik сказал, mujik сделал. Hozir mashina o'ynaymiz. O, ochilibdi. Mashinani yutamiz. Keyin bo'ldi. Rahkoma. Go bola, ketdi, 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 ketdi. Go bola. Xo'p, boshlanishini ko'ramiz. Menimcha kerak emas. Do'stlar, bo'lmasa ketdi. 3 2 agar sakrasam, go comment. Go comment, kommentga yozinglar bolalar. Go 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 go. Ishqi menga shit tushsin deb turuvdim, shit deb bosmaymanmi nima? Menga shit tushimdan oldin bosib, bile do'stlar. Xo'p. Do'stlar, mana shu o'yinda, mana shu o'yinimda hozir o'ynayotganimda kommentariyaga yozib qo'yinglar, yutamanmi, yutqazamanmi? Do'stlar, kommentariya go commentga oldindan yozib qo'yinglar. Do'stlar, просмотр lar juda kamayapti do'stlar. Davay, просмотр larni yoraveringlar, yoraverishini qo'yinglar. Men sizlar uchun qiynalib video olman. Mana shu video sizlar uchun mana shuncha mehnat qilyapman. Sizlar bilmaysizlar. Buni menimcha taxminan har doimgidek qotyapti. Har doimgidek 3 soatlik 3 soat montaj qilib o'tiraman buni. Montajni o'ziga ham normalniy vaqt ketadi. Ko'rdinglarmi do'stlar, omad, omadni akalarga ukalar deyman-u bolalar. Hop, tezlik chiqdi, endi bosamiz. Ko'rasizlarmi, yana omad kelyapti. Omadingiz ana. Men hozir go. Bu safar to'g'ridan tushamiz, bolalar. Mana bu yig'layotgan, lava yig'layotganning oldidan tushamiz. Hop, hozir mana buni olamiz. Nima tusharkan? Tezlik chiqarmikan? O, tezlik chiqdi. Yo, do'stlar, tezlik chiqdi. Let's go. Mana shu tepasini, yo, tezlik chiqqandan past. Do'stlar, nima qildim men hozir? Bo'ldi, yutqazdim, do'stlar. Menimcha, chunki hozir shuncha tezlikni bu yoqqa va bo'ldi, do'stlar, yutqazdim. Endi 6-o'rin bo'lsam kerak. Hozir tezlik chiqsa ham, do'stlar, bo'ldi, men yutqazdim. Mana. Hozir kerakli narsa chiqdi, lekin baribir 6-o'rin bo'ldim, do'stlar. Mayli. Sizlar uchun mayli, yana bitta o'ynab beraman. Mayli. Mana shuni yutgandan keyin mayli video tugatamiz. Sizlar uchun yana bitta o'ynab beraman. Hop, do'stlar, yutqazisham mardlarga mos. Endi yutqazdik, endi tan olamiz. Hop, yana bitta o'ynayman, menga farqi yo'q. Pulim ketsa, ketsin, boydan ketsin, bo'ldi, mayli. Yana o'ynaymiz. Let's go, baby. Yeah. Bu safar ko'rib o'tirmaymiz. Hop, do'stlar, sizlar sakrasam mayli, sakrab bo'ldim. Sakrashni oldin aytish kerak edi, mayli. Sizlar mayli, bu sakrashim mayli. Kanalga от души obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yinglar, chunki bular videoni yana chiqishi uchun juda kerakli va men mana shu oy oxirigacha 300 ta bo'lishim kerak. Qani unda go. Hop, mana shu so'rovdan nima chiqarkan, do'stlar, kommentariyaga yozib yuboringlar, mana shu so'rovdan. Shit chiqdi. Faqat ko'rishni oldim. Do'stlar, mana shunda, mana shu o'yinda yutamanmi, yutqazamanmi? O'shani ham so'ranglar. От души yozgan, qaranglar, mana qilamiz, do'stlar. Ko'rayotganlar, agar kim mana shu videomga kommentariy yozsa, like bossa, obuna bo'lsa, и mana qilasizlar, like bosasizlar, obuna bo'lasizlar, keyin kommentariyaga kirasizlar deb, man like bosdim, obuna bo'ldim deysizlar. Endi qilganlar aytsin, faqat otib yuboramiz bilan. Qilganlar aytsin. Men o'shalarni kanalini, мужик bo'lsanglar, qaranglar, men o'shalarning kanalini o'zim от души obuna bo'lib qo'yib, hamma videosini ko'rib, просмотр qilib, like bosib, kommentariy qilib, ham kerak bo'lsa reklama qilib beraman bitta ikkitasini. От души bo'lardi, do'stlar. Ko'rayotganlar bo'lsa, и hozir yutqizishimiz mumkin. Mayli, u yog'iga endi o'yinga qaytamiz, do'stlar. Lekin ko'ringlar. Yaxshi berolmasligi. Hop, do'stlar, mana birinchi keldim. Mana уже yutdim. Точно yutdim. Muammo qo'yaveramiz. Endi xohlasanglar, do'stlar, men uni to'xtab turib, mana shuni kutib turib ham, mana bundoq kutib nima kerak bor? To'g'rimi? Birinchi keldik. Birinchi keldik, do'stlar, tabriklayman hamma uchun, hammaga omad. Kommentariy yozib qo'yinglar. Kommentariy kim yozsa ham menga farqi o'sha odamga obuna bo'lib qo'yaman. Like bosaman hamma videosini. Bo'pti, bo'lmasa, do'stlar, bugun yetadi deb o'ylayman. Bugun sizlar bilan BC Gamer bo'ldi. Kanalga от души obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yinglar. Omon bo'linglar. Keyingi videolarimizda.